Hozirda karantin sababli fuqarolarimiz asosiy vaqtini o'z uyida o'tkazishyapti. Bu vaziyatda davlat idoralari zarur bo'lgan xizmatlarni aholiga masofadan turib onlayn tarzda bajarish imkoniyatini taqdim etmoqda. Bosh prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi ham kommunal xizmatlardan qarzdorlikni uyda o'tirgan holda aniqlash uchun Telegram messenjerida MIP UZ botini ishga tushirdi. Endi iste'molchilar mobil telefonlari orqali botga ulanib, hisoblagich fotosuratini jo'natgan holda ishlatilgan xizmatlarning hisobini olib turishlari mumkin. Botga ulanish va unda axborot almashish tartibi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lish uchun mutaxassisga yuzlandik. Shu MIP UzBot Telegram botiga fuqaro o'zini hisoblagich ko'rsatkichini degi qarzdorligi, to'langan pullari haqida ma'lumot olishlari mumkin va shuningdek o'zlarining hisoblagich ko'rsatkichlarini rasm sifatida yuborishlari ham mumkin. Axborot almashinuvi keladigan bo'lsa, har bitta o'sha MIP UzBotiga kirgandan so'ng ya'ni o'sha o'zi kerakli tilni tanlaydi, ruscha, o'zbekcha, keyin undan so'ng kerakli gazmi, elektrmi, maishiy chiqindidanmi tanlasa, o'zini hisoblagich ko'rsatkichini hisob raqamini kiritadi. Hisob raqamini kiritgandan so'ng pastida hisoblagich ko'rsatkichini yuborish degan tugmasi paydo bo'ladi. Shu tugmani bosgandan so'ng shu iste'molchi qaysi hududga, ya'ni Toshkent shahar, Uchtepa yoki Yashnobod hududlarni tanlaganda, Yashnobodni oladigan bo'lsa, Yashnobod hududini tanlagandan so'ng unga, ya'ni mahallalari ro'yxati chiqadi. Mahalla qaysi mahallaga tegishli bo'lsa, shu mahallani tanlagan holda davlat inspektori biriktirilgan mahalla hududiga o'sha davlat inspektori hisoblagich ko'rsatkichlari borib tushadi. Ish rejimini oladigan bo'lsak, davlat inspektorimiz tomonidan kelib tushgandan so'ng 5 minut, 10 minut yoki to kechgacha qabul qilishlari mumkin. Ya'ni iste'molchi har xil holatda yuborishi ham mumkin. Rasmlarni, rasmni xira olishi mumkin. O'shaning uchun iste'molchilarimizdan iltimos qilardim, hisoblagich ko'rsatkichini rasmga olayotganda tiniq, ravon, ya'ni hisoblagich ko'rsatkichlari ko'rinadigan holatda olishlarini istab qolardim. Demak, siz uydan chiqmagan holda mazkur Telegram bot orqali tabiiy gaz, elektr energiyasi va maishiy chiqindilar uchun qilinadigan to'lovlar summasini bilib olishingiz mumkin. Shuningdek, majburiy ijro byurosi mutaxassislari Telegram messenjeridagi MIP UZ bot orqali to'lovlarni amalga oshirish xizmatini ham tez kunlarda ishga tushirishadi. Bu qulayliklarning barchasi karantin vaqtida aholining uydan chiqmasligi va o'z salomatligini asrashi yo'lida qilinmoqda.